Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Oybek Ashurov, sizlar YouTube'dan Mingbuloq TV kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli do'stlar. Bugungi video roligimiz uylarimizni yevro remont qilish to'g'risida bo'ladi. Hozir men sizlarga mana shu ko'rib turganingizdek uylarni travertin remont qilish qanchadan bo'lyapti, usta pullari qanchadan bo'lyapti shular haqida va mana bu tomonda ustakalarimiz vurchatka ham bosishyapti ekan. Mana shu hozir mana shu vurchatkalarimizni ham narxlarini aytib o'tib ketaman. Birinchi o'rinda mana shu travertinlarimiz aytib o'tadigan bo'lsam, bizga mana shu video rolikda ustakamiz Andijon viloyati Ulug'nor tumanidan bir qo'liko'l ustakamiz bizga video roliklarni tashlab berishdi. O'zlari ozgina sharhlab o'tishmagan ekan, men shuni sizlarga batafsil sharhlab o'tib ketaman va keyin video rolikda to'liq variantini ham qo'yib ko'rsatib o'taman. Travertinlarga qaytadigan bo'lsak, travertinlarimizni kvadrat metrini 25 ming so'mdan qilib berishibdi mana shu fasondagisini. Agarda boshqacha fasonroq yo 3D formatda qilinadigan bo'lsa, narxlari o'zgarishi mumkin. Shu fasoni shakliga qarab narxi belgilanadi. Eng arzoni shu kunda, hozirgi kunda travertinlarning kvadrat metri 20 ming so'mdan bo'lyapti. Bu usta puli. Agarda usta puli, mana travertinni mahsulotlari, materiallari hammasi ustadan bo'ladigan bo'lsa, ana o'shanda 40 ming, 50 ming, 60 ming atrofida tushadi sizga kvadrat metri. Так, endi mana shu fasoni hozir shu 25 ming so'mdan qilib berishdi. 3D formatida bo'ladigan bo'lsa, 40 ming, 45 ming atrofida ham qilib berishyapti. Endi ustakalarimiz hozir mana bu tomonda ko'rib turganingizdek, mana vurchatkalar bosishyapti ekan. Mana shu vurchatkalarimizni kvadrat metrini mana shu ko'rib turgan vurchatkamizni kvadrat metrini 27 ming so'mdan olishibdi kvadrat metrini. Ustakalarimiz esa buni 15 ming so'mdan mana bosib berishyapti ekan. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli tarzda qilingan. Mana bu darvozaxonamizga qilingan mana travertinlarimizni ham ko'rishlari mumkin. Juda ham chiroyli tarzda travertinlar qilingan. Hozir men sizlarga mana shu ustakamizni qilgan ishlarini to'liq video roliklarini qo'yib ko'rsatib o'taman. Agarda sizlarga ushbu ustakamizni ishlari ma'qul kelib qolgan bo'lsa, telefon nomerlari mana ko'rinib turibdi ekraningizda. Bemalol usta bilan bog'lanib, mana xizmatlardan foydalanishlaring mumkin. Video roliklarim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalga mehmonlar bo'lsa, albatta podpisatsiya tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni mana shu yuklab borayotgan yangidan yangi foydali video roliklarimizni kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Qani bo'lmasa, unda biz video roliklarimizni birgalikda tomosha qilamiz. Ketdik.